Xo'jalik yoki biror bir yumushimiz uchun zarur bo'lgan mehnat qurollari tarixi insonning ilk paydo bo'lgan davri paleolitga borib taqaladi. Asosan ilk mehnat qurollari sodda va qo'pol ko'rinishda bo'lib, uni fanda makrolitlar deb nomlaymiz. Bugun biz sizlarga ma'lumot bermoqchi bo'lgan makrolitlarning asl nusxalaridan ko'pi Tarix davlat muzeyida saqlanmoqda. Bir eksponat tarixi ko'rsatuvimizning ushbu soni orqali makrolitlarga to'xtalib o'tamiz. Biz bilamizki, eng qadimgi, demak, mehnat qurollari toshdan yasalgan. Toshdan yasalgan mehnat qurollarini, demak, makrolitlarga va mikrolitlarga bo'lamiz, bo'lib o'rganamiz. Makrolit deganda, demak, bu katta-katta tosh qurollar, ya'ni o'ta sodda va qo'pol tosh qurollarni aytamiz. Ya'ni toshdan yasalgan mehnat qurollari tushuniladi. Mikrolit deganda esa mayda va kichik tosh qurollar hisoblanadi. Endi, demak, makrolitlar haqida gapiradigan bo'lsak, ya'ni katta tosh qurollar, biz bilamizki, bu, demak, bundan 1 million, kerak bo'lsa 2 million yillar muqaddam. Vaholanki Afrikadan topilgan qadimgi makrolitlar, ya'ni tosh qurollar, ya'ni insonlar bundan ajdodlarimiz bundan demak 3 million yil muqaddam toshdan mehnat qurollar yasay boshlagan. Ana shu birinchi demak yasalgan mehnat qurollarini dastlabki, ya'ni toshdan yasalgan mehnat qurollar bu makrolitlar ko'proq deyiladi. Endi makrolitlar qo'pol, sodda, o'ta sodda ishlangan tosh qurollar hisoblangan. Mana oddiy bir misol, bu qurollarga nimalarni aytamiz? Bu mehnat qurollariga aytishimiz mumkin. Masalan, qo'l chopqisi deymiz. Qo'l chopqisini xalqaro tilda gapiradigan bo'lsak, masalan, bifas deyiladi. Bifas. Yoki masalan, to'mtoq bolta dedik. Mana masalan, Selong'ur yodgorligidan eng qadimgi qo'pol tosh qurol topilgan. Bu o'sha to'mtoq bolta deymiz. Bolta, ya'ni mana ahamiyat bering. Boltani hozirgi kunda biz uy-ro'zg'or xo'jalikda ishlatayotgan bolta bundan taxminan 2 million yillar muqaddam paydo bo'lgan. Demak, bu ham o'sha makrolit qurollarining bir turiga kiradi. Yoki yana birini aytishimiz mumkin, davrlar o'tishi bilan, ming yillar o'tishi bilan o'sha qo'pol tosh qurollar sirasiga masalan, qirg'ichdan aytamiz. Katta-katta qirg'ich deymiz. Yoki mana aytishimiz mumkin, uyib kertib ishlangan boshqa mehnat qurollari deymiz. Endi toshdan insonlar dastlabki mehnat qurollarini yasagan dedik. Endi o'sha mehnat qurollari biz bilamizki, ov jarayonida ham kerak bo'lgan, xo'jalik jarayonida kerak bo'lgan, ma'lum bir o'sha hayvonni ovlagandan so'ng uni iste'moldan oldin albatta go'shtni etdan ajratib olish uchun kerak bo'lgan, uni kesish uchun kerak bo'lgan. Umuman xo'jalikda mehnat qurollari juda ham kerak bo'lgan. Qolaversa, nafaqat o'sha ov jarayonida o'simliklarni, ildizlarni, umuman mevalarni ildizini ham o'sha qazib olib, o'shani demak, iste'mol qilish uchun ham qo'pol tosh qurollar kerak bo'lgan. Tosh qurollar taraqqiyot bosqichlari dastlab topilgan joy nomlari bilan Shell, Ashel va Mustia deb ataladi. Arxeologlar juda ham sodda, qo'pol va kertib ishlangan tosh qurollarni topilgan Parij yaqinidagi yodgorlik nomi bilan Shell qurollari deb atashadi. Shunga asosan, eng dastlabki paleolit yodgorliklari Shell madaniyati nomi bilan qolgan. Insoniyatning eng dastlabki bosqichi, uzoq bosqichi, o'sha uzoq davom etgan bosqichi tosh davri bo'ladigan bo'lsa, eng dastlabki, demak, mehnat qurollari toshdan yasalgan bilamiz va turli xil tog' jinslaridan yasalgan. Masalan, tog' jinslarini toboshabellar albatta buni eshitgan. Aytishimiz mumkin, masalan, yashmat deyishimiz mumkin, qayroq toshlar deyishimiz mumkin, chaqmoq toshlar deyishimiz mumkin, kvarts deymiz, kvartsitlar deymiz. Endi turli tog' jinslari bor. Lekin qadimgi ajdodlarimiz shu ongli ravishda tafakkur qilib, sifati yaxshiroq bo'lgan toshlardan mehnat qurollari yasashgan. Eng dastlab qayroq toshlardan mehnat qurollari yasalgan. Chaqmoq toshdan oldin qayroq toshdan yasalgan. O'sha qayroq toshdan yasalgan, demak, dastlabki mehnat qurollari qo'pol, juda o'ta sodda shaklda bo'lgan, ya'ni o'sha shakli, morfologik jihatdan shakli nihoyatda qo'pol bo'lgan. Masalan, biz aytishimiz mumkin, mana biz bilamizki, makrolit, ya'ni qo'pol tosh qurollarga oid deyishimiz mumkin, chopper va chopinglar deyiladi. Endi chopper va chopinglar, masalan,
eng dastlab bu qurollar qayerdan topilgan? Bu makrolit qurollar Afrika qit'asidan topilgan deymiz. Sharqiy Afrikadan topilgan deymiz. Mana hozir Markaziy Afrikadan topilmoqda. Chunki tadqiqotlar hozir ham davom etmoqda, ilmiy izlanishlar davom etmoqda, arxeologik qazishmalar demak muntazam ravishda olib borilmoqda mintaqalarda, o'sha paleolit davriga oid yodgorliklarda. Demak, chopper va chopping dastlab Afrika deydigan bo'lsak, Yevrosiyo hududida ham, bizning qit'amizda, qolaversa bizning Markaziy Osiyo vatanimizdan ham dastlabki o'sha demak mehnat, o'ta sodda mehnat qurollari topilgan va tadqiq etilgan, o'rganilgan. Ularga biz aytib o'tdik o'sha cleaver, bifaslar dedik yoki mana qirg'ishlar deymiz va hokazolar. O'zimizda olib ko'radigan bo'lsak, makrolitlarni yasash qanday bo'lgan? O'zi qadimgi ajdodlarimiz masalan qayroq toshdan eng dastlabki mehnat qurollarini yasagan dedik. Qayroq toshni ishlov berish, uni o'tkirlash, uni tig'idan foydalanish unumliroq bo'lgan. Ya'ni biz masalan istagan duch kelgan toshdan inson mehnat quroli yasagan deb ayta olmaymiz. Masalan shag'al bor va hokazo toshlar bor, mana hozir ko'chirib yotadi. Lekin insonlar o'sha qayroq toshdan o'ziga mehnat quroli yasagan. Endi bular mana chopper bilan choppinglar dedik, mana qo'polroq dedik. Masalan, ularni shakli ham bilasizmi? Bodom simon yoki yurak simon shaklga ega bo'lgan. Yoki masalan mana barg simon shaklga ega bo'lgan. O'sha davrdagi o'sha eng sodda, o'ta sodda bo'lgan mehnat qurollari shunaqa shaklga ega bo'lgan. Eng dastlabki mehnat qurollarining bu shakli bu. Bir eksponat. Ularni bilasizmi? Kattaligi, hajmi jihatdan. Masalan, Yevropadagi ilk paleolit davriga oid ashel madaniyatiga oid yodgorliklar o'rganish natijasida 20-25 santimetr keladigan tosh uchirindilari bo'lgan yoki 20 santimetr atrofdagi plastinalar bo'lgan. Plastina degan bu yo'nilg'i degan. Tosh qurollar qanday ishlov beriladi? Mana bitta tosh olinadi, o'sha qayroq tosh olinadi. Uning bir tomoni boshqa bir tosh qurol, boshqa bir tog' jinsi bilan qattiqroq bo'lgan tog' jinsi bilan urib uchiriladi va bir tomoni o'tkirlanadi. Ana shu bir tomoni o'tkirlangan tosh qurollarni biz chopperlar deymiz. Ikki tomon o'tkirlangan bo'lsa, demak, buni choppinglar deymiz. Misol, yoki mana bifaslar deymiz. Bifas ham bu ham bir makrolit tosh qurol bo'lgan. Ilk paleolit davrida tosh qurollarning hajmi ancha kattaroq bo'lgan hajm jihatdan. Shakli ham bir muncha boshqacharoq bo'lgan. Masalan, mana 20 santimetrlik enini olishimiz mumkin, hattoki 10 santimetrgacha bo'lgan, 15 santimetrgacha bo'lgan tosh qurollar topilgan ilk paleolit davriga yodgorliklardan o'rganish natijasida. Endi bilasizmi? Mana shu mavzumizga daxildor, o'sha makrolit mavzumizga daxildor tosh qurollar mana shu O'zbekiston tarixi davlat muzeyini o'sha kiraverishda, demak, ekspozitsiyadan joy olgan, mana ahamiyat beradigan bo'lsak, o'ng va chap tomonimizda makrolit tosh qurollarga ko'zimiz tushadi. Ya'ni o'ta qo'pol va sodda tosh qurollar. Endi ularni masalan bir tomoni o'tkirlangan, uchi o'tkirlangan dedik, bitta tomoni. Dastlabki paytda ajdodlarimiz har tomoniga ishlov berishni bilmagan u qadar. Har tomoniga ishlov berilgan universal qurol, ya'ni masalan ildizni ham kavlab olgan, bevolan ildizini yoki masalan ov jarayonida ishlatgan. Mana biz bilamiz, o'sha yog'ochdan nayzasimon qurollar qilib, o'sha yurak simon shakldagi yoki mana barg simon shakldagi mana paykon deymiz. Endi paykonlar bu sal kechroq paydo bo'ladi musiqa davrida. O'sha biz aytamiz mana bifaslardan foydalanish, o'sha tayoqni uchiga bog'lab turib uloqtirish natijasida o'sha odamlar, ibtidoiy odamlar o'sha paytda tuda-tuda jamoa bo'lib ovga chiqdi. Biz bilamiz buni chunki yirtqichlar ko'p bo'lgan va hokazo. U paytdagi sharoit paleokologiya umuman boshqacha, hayvonot dunyosi umuman boshqacha, iqlim boshqacha bo'lgan. Tamoman hozirgidan farq qilgan. Shu sababli ov jarayonida, demak, tuda-tuda bo'lib ov jarayonida qatnashgan bo'lsa, o'sha insonlar qadimgi ibtidoiy ajdodlarimiz. Ularda albatta ko'proq qo'pol tosh qurollar bo'lgan. Chunki uni yo otgan, o'sha hayvonni yarador qilgan, o'sha hayvonga sanchgan o'sha uzun-uzun nayzalar bilan, shuning uzun-uzun nayzalarini o'sha yuqori qismiga qo'pol tosh qurollar albatta bog'langan. Endi bu qanday qurollar bog'langan? Bu ko'proq biz boya aytib o'tdik, shakli o'sha bodom simon yoki yurak simon yoki masalan mana barg simon shakldagi qurollar bog'lab ov qilingan. Ilk paleolit davrida yashagan ibtidoiy odamlar tosh qurollar yasagan va ulardan o'zlarining mehnat faoliyatlarida foydalangan.
Bu davrning asosiy quroli cho'qmor bo'lib, u 20 sm uzunlikda va 1 kg'dan ortiq og'irlikni tashkil etgan. Ko'pincha bodom simon shaklda bo'lgan. Cho'qmor chopqi deb ham ataladi. Cho'qmor shel davrining asosiy quroli bo'lib, u ikki tomonlama simetriyali qilib, urilgan to'g'rilash texnikasi bilan yasalgan. Cho'qmorning pastki qismi toshni kertib ishlash texnikasi bilan yasalgan bo'lib, u o'tkirlangan. Chetlari notekis, egri-bugri shaklga ega bo'lgan. Har qanday tosh shel davri qurolni yasash uchun yaroqli bo'lmagan. Tosh qattiq va tez uchirmalar hosil qilish imkonini berishi kerak edi. Shuning uchun ham dastlab qurollar yasash uchun asosiy xom ashyo vazifasini daryo va dengiz toshlari bajargan. Dengizdan, daryochalardan kvarts kremen toshlari olib kelinib, ulardan qurollar yasalgan. Ilk paleolit davrida chaqmoq toshlardan ham ko'plab tosh qurollari yasalgan. Ular boshqa toshlarga nisbatan mo'rt bo'lsa-da, turli shaklga keltirilib, o'tkir, keskir xususiyatga keltirilgan. Ammo chaqmoq toshlar tabiatda ko'p uchramagan. Chaqmoq toshlardan qurollar yasash dastlab chaqmoq tosh olingan bo'lib, uning atrofi boshqa bir tosh bilan u qattiqroq bo'lgan va tosh uchirg'ich bolg'a vazifasini bajargan va shunda urib uchirilgan. Uning o'rni esa keskir va o'tkir shaklga aylangan. Tosh qurollar yasashning ushbu usuli toshni kertib ishlash texnikasi deb atalib, ushbu usul bilan shel davrida dastasiz cho'qmorlar yasalgan. Makrolitlarni, ya'ni qo'pol tosh qurollarining og'irligi hattoki 400-500 gram atrofigacha ham bo'lgan. Ilmiy terminlar bor. Masalan, qo'l chopqisi dedik, 20-25 sm'lik o'sha chopqilar bor. U qo'l chopqisi bilan masalan ma'lum bir maqsadda insonlar foydalangan ajdodlarimiz. Uni ko'proq demak, og'ir ma'lum bir mukammal bo'lgan vazifalardan yoki uloqtirish maqsadida foydalangan deymiz, mana hayvonlarga deymiz, yoki ma'lum bir o'sha go'shtni yoki ma'lum bir hayvonni ovlab kelgandan so'ng uni chopish maqsadida ishlatgan deymiz. Mana boya bolta dedim, mana misol cleaverlar dedim. Ular ham ma'lum bir maqsadda foydalanilgan. Lekin yuzasi, shakli, shamoyili masalan kichikroq bo'lgan tosh qurollar ko'proq xo'jalikda foydalanilgan. O'chi o'tkirlangan o'sha makrolit tosh qurollar bu ko'proq ov jarayonida foydalanilgan. Hammasini o'ziga yarasha funksiya vazifalari bor. Masalan, termin, arxeologik terminlarda bifastadan, choppinglardan mana chopping, chopper, bifastlardan, cleaverlar deymiz, qirg'ichlar deymiz, turli xil mana uchirindilar deymiz va hokazo. Endi bitta masalan tosh qurolni olib turib ma'lum bir tomonni o'tkirlab turib, o'shani mehnat quroli sifatida qadimgi odamlar ishlatgan. U hali bilmagan ikkinchi tomonini masalan ikkinchi tomonni urib o'tkirlash tuki u qadar hali demak bu narsani tafakkur qilmagan. Sekin davrlar o'tishi bilan rivojlanib kelgan. Chunki toshga ishlov berish texnologiyasi ming yillar davomida takomillashib rivojlanib kelgan. Oddiy bir misol mana tipologiya deymiz. Bizda shunaqa nomenklatura bor, masalan, arxeologik terminlarda tiplarga bo'lib o'rganamiz. Mana men boya aytib o'tdim, makrolitlarga, misol mana o'sha choppingni aytamiz, chopperni aytamiz. Keyin mana katta-katta tosh uchirindilarini aytamiz. Cleaverlarni aytamiz, tosh boltalar, to'mtoq boltalarni aytamiz, qo'l chopqilarini aytib o'tamiz. O'sha demak, bu bifastlar deyiladi. Qo'l chopqilarini mana sizga bir ya'ni isbot sifatida aytib o'taman. Yaqinda Selong'ur yodgorligi materiallarini, tosh qurollarini yaqinda o'rgandik. Hozir ham o'rganishimiz davom etmoqda. Bevosita ilmiy tadqiqotimiz bilan bog'liq bo'lgani uchun o'rganmoqdamiz. Ishonasizmi, 27 sm'lik, 27 sm keladigan qo'l chopqisini o'sha demak, muzeydan olib, o'sha to'g'riroq fonddan, arxiv fondidan olib biz o'rganib chizib, o'sha tosh shaklini chizib bir xulosaga keldikki, demak bu qo'l chopqisi, 27 sm'lik qo'l chopqisi, demak ilk paleolit davrida bo'lgan. Demak buni ham bevosita aytishimiz mumkin, makrolit tosh qurollarga bemalol misol bo'ladi.
makreliklardan foydalanish bilamizki, demak, o'sha bundan 2 million yillar muqaddam bo'lsa, Yevrosiyo mintaqasida. Chunki o'sha makrelik tosh qurollar eng qadimgi, eng arxaigi aytishimiz mumkinki, Gruziyadan topilgan Dmanisi degan joydan qadimgi odam suyak qoldiqlari topilgan. U odam o'sha odam suyak qoldiqlarini o'rganish va tahlillar natijasida shu narsa ma'lum bo'ldiki, u odam bundan 1 million 800 ming yil oldin yashagan o'sha hududda, o'sha Kavkaz hududida yashagan, istiqomat qilgan, o'sha joylarni o'zlashtirgan va o'sha suyaklari bilan birga qo'pol chopqi qurollar topilgan. O'sha biz aytayotgan makrolit tosh qurollar ham topilgan. Makrolit demak, tosh qurollardan foydalanishni insonlar bundan 2 million yil, qariyb taxminan 2 million yil ilgari boshlagan bo'lsa, foydalanishdi. Bu makrolit tosh qurollardan foydalanish, bilasizmi? O'rta paleolitning oxirigacha keldi. Ya'ni taxminan 40-50 ming yilgacha, bundan 40-50 ming yilgacha bo'lgan davrda makrolitlardan foydalanish albatta keng miqyosda qo'llanilgan. Lekin yana bir narsani aytishimiz mumkin. Bilasizmi? So'nggi paleolit, masalan 40-12 ming yillik oralig'ini o'z ichiga oladi deymiz. So'nggi paleolit davridan ham ba'zi bir makrolit qurollar topilgan. Lekin kam miqdorda topilgan. Mana yodgorliklarni, tosh davri yodgorliklarini o'rganishdi arxeolog olimlarimiz. Arxeolog olimlarimiz o'sha tosh industriya qanday xarakterga ega bo'lganligidan kelib chiqib, uni davriy, madaniy davriy talqini masalasida bir fikri kelinadi. Ya'ni davri, uni yoshi, xronologiyasi mana shu davrga oid. Masalan, 500 ming yilga oid deyiladi. Bundan 500 ming yil oldin mana shu, demak, makon, mana shu yodgorlik qadimgi odamlarimiz, ajdodlarimiz tomonidan o'zlashtirilgan degan fikrga kelinadi. U nimalarga qarab ko'proq fikr kelinadi? Biz boya aytib o'tdik, o'simlik, hayvonot qoldiqlari bu bir masala. Antropologik topilma topilsa bu ham bir masala. Asosan tosh qurollardan kelib chiqib, demak, yakuniy xulosa bir fikrga kelinadi. Tosh qurollar seriyasi qancha ko'proq makrolit tosh qurollar topilgan bo'lsa, demak, biz buni bemalol aytishimiz mumkin. Demak, bu ushbu yodgorlik, masalan, ushbu yodgorlikdan ko'plab qo'pol tosh qurollar, makrolitlar topilgan bo'lsa, bu yodgorlik Ashel davriga oid deb bemalol aytishimiz mumkin. Endi uni formasi bor, uni morfologiyasi bor, uni tashqi ko'rinishi. Unga qanaqa ishlov bergan, uni toshga ishlov berish texnikasi ham bor. Hamma ko'p tomonlardan kelib chiqib hisobga olinadi. Demak, makrolit qurollar Yevrosiyo mintaqasida qariyb 2 million yil oldin foydalanishdi boshlangan bo'lsa, qariyb o'sha so'nggi paleolitgacha kerak bo'lsa foydalanilgan. Dastlabki paytda makrolitlardan chopish, go'shtni chopish deymiz va hokazo ovda foydalangan bo'lsa, keyinchalik million yil o'tish natijasida 100 ming yil, bundan 80-70 ming yil muqaddam toshga ishlov berish texnologiyasi o'zgaradi, toshga ishlov berish takomillashadi. Ana shunday paytda endi ana qo'pol, yirik-yirik, katta-katta hajmli tosh qurollar sekin-asta kichrayib-kichrayib mayda tosh qurollarga o'tadi, aylanadi. Bu albatta o'sha davrda ibtidoiy ustani mahoratiga bog'liq bo'lgan. Chunki tosh qurolni yasashda o'zi bo'lmagan. Tosh qurolni yasashda, masalan, aytishimiz mumkin, o'zak olinadi, nukleus deyiladi u xalqaro tilda. O'zak, o'zbekchada o'zak. O'zakdan bitta uchirindini urib sindirib oladi chekkasidan. Ana shu chekkasidan sindirib olingan uchirindi yirikroq, kattaroq bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir mehnat quroli vazifasini bajargan. O'rta paleolit davri, so'nggi paleolit davrida ba'zi bir bifaslar, ya'ni universal bo'lgan qurol dedik. Universal bo'lgan qurol ilk paleolit davrida universal bo'lgan. Lekin o'rta va so'nggi paleolitga kelib universalligini yo'qotgan, chunki u qurolning o'rniga boshqa tipdagi qurollar paydo bo'ldi. Boshqa tipdagi qurollarni to'g'rirog'i ibtidoiy odamlar ibtidoiy usta yasadi. Ma'lum bir tog' jinslaridan olib, sifatli bo'lgan tog' jinslaridan yasagan. Masalan, Yevropada, g'arbiy va sharqiy Yevropada ko'proq chaqmoq toshdan yasagan tosh qurollarni. Afrikada qayroq toshdan yasagan.
O'rta Osiyoda. Qayroq toshdan ham yasalgan mehnat quroli, haligi chaqmoq toshdan ham yasalgan, kvarsdan va boshqa tog' jinslardan ham yasalgan. Chunki bizda tog' jinslar turli xil tog' jinslari bor. Endi qarang, o'sha hajm jihatdan, shakl jihatdan ming yilliklar o'tishi natijasida o'sha qo'pol makralit tosh qurollar asta-asta o'ta sodda bo'lgan mehnat, ya'ni toshdan yasalgan mehnat qurollari sekin-sekin hajmi kichrayib kelgan. Hajmi kichrayib, u yo qirg'ichga aylangan, yoki qirg'ichchaga aylangan, o'sha masalan qurol bo'ladigan bo'lsa. U universalligini yo'qotgan, uni o'rniga boshqa tipdagi qurollar paydo bo'ldi. Teshkich deymiz, sanchqich deymiz, keskich deymiz, tosh pichoqlar paydo bo'ldi va hokazo. Paydo bo'lish emas, uni yasagan ibtidoiy usta. Bir eksponat. Dastlabki mehnat qurollari toshdan yasalgan bo'lsa, ana shu mehnat qurollari biz bilamiz, dunyoda metal, mis va bronzani paydo bo'lishi bilan sekin-asta o'zini o'rnini yo'qotadi tosh qurollar. Lekin mana shu so'nggi o'rta asrlar davriga qadar hattoki ba'zi bir qitalarda o'sha qabillarni yashash tarzi bilasizmi? Juda sodda, xuddiki go'yoki o'sha ibtidoiy holatda yashayotgan qabillar hozir ham bor. Hozir ham mavjud. Afrikaning ma'lum qismida deymiz. Ma'lum bir mana Tinch okeanidagi orollarda olimlar tadqiqot olimlarni o'rganishi bo'yicha bilasizmi? Xuddiki go'yoki endi o'rta asrlar davri desak, bu zamonaviy hozirgi davrga yaqinroq, lekin ibtidoiy davrda yashayotgan ba'zi bir qabillar, xuddi ibtidoiy davrday o'zlarini ibtidoiy hayotini ko'rsatgan ba'zi bir qabillar top o'rganilgan, aniqlangan. Ana o'sha qabillarda bugungi kunda ham, endi bugungi kunda deb nisbiy biz olib gapiramiz, bugungi kunda ham o'sha chaqmoq toshdan, kremniydan ishlangan plastinkalar, lezviyalar, kichkina tosh pichoqlar hozir ham mavjud. Lekin endi bu dunyoning aksar mamlakatlariga aytgan fikrimiz bu oyid emas, chunki biz bilamiz dunyoda metal paydo bo'ldi. Mana miloddan avvalgi 4 va 3000 yillik o'rtasida misol mana oladigan bo'lsak, mis eneolit davri deymiz. 3000 yillik o'rtasidan bronza davri boshlandi. 3 va 2000 yilliklarni o'z ichiga oldi deymiz. Bronza paydo bo'lgandan so'ng o'sha tosh qurollar o'zining vazifasini yo'qotadi. Lekin bir narsani hisobga olishimiz kerak. Makralit, ya'ni katta-katta bo'lgan tosh qurollar, hajm jihatdan katta tosh qurollar hattoki bronza davrida ham, undan keyingi davrda ham kichik ma'lum bir funksiya vazifasini bajargan. Butunlay chiqib ketmagan. Makrolitlardan xo'jalik qurollari vositasida foydalanishgan. Dehqonchilikdan tashqari sinchkori chayla va kulbalar kabi turar joylar barpo etilib, sinchkori chayla va kulbalarni qurishda ham foydalanishgan. Bir eksponat.